Kibr haqida. Kibr haqni inkor qilish va odamlarni kamsitish degan ma'noda hadis bor ekan. Shu hadisni sharhlab bersangiz, haqni inkor qilish nimalarni o'z ichiga oladi? Bismillahir Rohmanir Rohim. Siz aytgan hadisning matni quyidagicha. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر قال رجل إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة قال إن الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس Rawahu Muslim va Tirmiziy va Abu Davud va Ibn Majah va Ahmad. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qalbida zarra miqdorida kibr bo'lgan odam jannatga kirmaydi dedilar. Bir kishi albatta kishi kiyimi va poyafzali chiroyli bo'lishini xohlaydi. Bu ham kibrmi deb so'radi. Payg'ambar alayhi salom Alloh go'zaldir go'zallikni sevadi. Kibr haqqa unamaslik va odamlarni qadrini pastga urish dedilar. Imom Muslim, Termiziy, Abu Davud, Ibn Moja va Ahmad rivoyat qilganlar. Ushbu hadis sharifni izohlab Mulla Ali Qori shunday degan. Mazkur rivoyatdagi kelgan batarun so'zining lug'aviy ma'nosi qattiq xursand bo'lishdir. Hadisdagi ma'nosi esa ne'mat kelganda tug'yonga ketish, Alloh taolo haq qilgan tavhid ibodatni inkor qilish, haq kelganda kibrlanib qabul qilmaslikdir. Manba: Mirqotul Mafatih kitobi. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.